Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Ina katta assortimentda skuterlarimizni sotuvga tayyorlab qo'yganmiz. Skuter, trisikl, elektrolabo, elektromobil, benzinli mototsikllarimiz ham bor sotuvda. Bu texnikalarimizni hammasini bir dona pasport evazina sotib olsangiz bo'ladi. Muddatli to'lov asosida 3 oy, 6 oy, 1 yil esa to'lasangiz bo'ladi. Skuterlarimizdan toza-toza modellari kelib turibdi. Siz bularni sotib olishingiz uchun hech qanday ish haqqi, pensiya, bola puli, plastik оборот bo'lishi shart emas. Bir dona pasport evazina har xil turdagi skuter, mototsikllarni sotib olsangiz bo'ladi. Pasportni olib kelasiz, Xiva Xalq bankining yanında bizning manzilimiz. Do'konimizda har xil turdagi maishiy texnikalari bor. Bularni ham siz muddatli to'lov asosida sotib olsangiz bo'ladi.